O'yin emas, o'zimizga yarashashni bo'lardi. Do'stlar, mana 23-sentyabr, mana kech, mana kech bo'ldi, traktor holla ishlayotibdi. Do'stlar, men buni 12-qismda qo'yganman, mana boshladik deb 20 qarib 30 KAMAZ ketdi, qarib 30 KAMAZ ketadi. Hozir 20 nechi ketgan. Omadlari to'lsa yana mana 74-yillar. Polni hisob kitobini, mana traktor bormi? Zasipkani hamma narsasini qilishyapti. Shu akalarimga rahmat. 74lar, mana faollar ham shu yerda. Faollar ham shu yerda. Mana shundaqa bo'lib, mana do'stlar, mana beton bilan baravar bo'lib kelyapti. Mana biz razvalkani joyi, mana do'stlar. Razvalkan joyiga ham tushadi. Prosta bugun sal yetmadi, kech bo'lib qoldi. Ertaga ekan. Mana do'stlar, qarib 20 tadan oshiq ketdi. To netlargacha yana bir 8 ta 10 ta ketadi. 30 KAMAZ ketyapti hisoblaganimiz. Toshna chiqdi, 30 KAMAZ zasipka dedi. Do'stlar, videolarni like bosib tarqatib qo'ying. Barcha mana sinfdosh aka-ukalarga, qarindosh urug'larga tarqatib qo'ying. Mana bular maslahat qilib, mana bizga ko'proq, yana qayta aytaman, bo'yna 12-qismda ham aytgandim. Bizga ko'proq blog'ishga, mana bu yerda stiyashkaga sement kerak. Blog'ishga ancha pul, qalib 40 ming somon pul ketib qolyapti do'stlar. Shunga pul sal to'xtalib qolyapmiz. Sinfdoshlar yig'ilib 2 mingdan 3 mingdan mana 100 so'm qilsalaring ham har bitta sinfdoshlar sinfdan 2 ming yig'ilishi mumkin, 1,5 ming yig'ilishi mumkin. Bizga ancha mana fondga, mana shu binoga yordam bo'ladi do'stlar. Boshlang og'rimasin do'stlar, olg'a. Xudo xolasa mana shu yerda bitiramiz. Kommentariyada yaxshi suxanlaringni yozib, Zarzamin Bapesh yozib, like'larni bosib, videolar tarqatib qo'yasizlar. Mana do'stlar, faollar maslahat qilishyapti bular. Endi nima qilamiz? Qachon stiyashka qilamiz? Stiyashkaga ham hashar bilan qilamiz do'stlar. Do'stlar, boshlang og'rimasin, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar.